Do'stlar, sizlar bilan yana o'sha G'olib. Bugungi videoda bugun mehmon bor va hammagani Islom. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Islom bilan va G'olib. Bugun biz выживание rejimini boshlaymiz. Qani ketdi G'olib. Qani go, manga hozircha reklama bo'lay. Biladim, lekin sen Reklama bo'lay. Telegramlarga kirib ketdik-ku. Hozir do'stlar, bir minut. Xo'sh, mana taxlab oldim hammasini. Qani Islom, boshladik daraxt chop. Ye, chetga qishloq ham bor ekan. Islom, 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 Islom. Chetga qishloq bor ekan. Ey. Ha. Islom, chetga qishloq bor ekan. Hozir. Hayda daraxt chop. Hello. Daraxt chopamiz. Chopaman. Sen Minecraft ekan. Videoni qo'ydingmi? Aytay. Do'stlar, Bu video qismlik bo'ladi. Ba'zi qismlarga Islom ham qatnasha olmaydi. Chunki tushunasizlar, Islomni ishi bor uni ham. O'zi yosh bachcha bo'lsa ham bog'cha boradi. Manga endi kanikul. Islomga esa bog'cha, zapancha. Bolalar, men ketmayman bog'cha endi. Yebsan, ketasan. Ko'tingga tepaman, ketasan. Men ketmayman Ko'z endi. basharangga ko'rmasan bachcha. Sen bilardingmi, men ko'p daraxt chopaman. 8 ta daraxt yetadi. Xo'sh. Buni ekrani qimmatliroq qilib qo'yay, qiyin bo'ladi yasash. Yasak. Birinchi bo'lib qilich yasaymiz. Buni olib, buni olib кирка yasaymizda. Maysa beraymi? Nayza nima qilasan? Кирка yasaymiz, tamom, ketdik. Buni qo'lga sindiramiz. Iltimos do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana obuna bo'lib ko'rayotganlar atiga 20%, obuna bo'lmasa ko'rayotganlar 80%. Nima bu? Obuna bo'lish qiyin emas-ku do'stlar. Problema emas obuna bo'lish. Do'stlar, do'stlar, agar like bosmasalar, sizlar geysizlar. Eshityapsizlarmi Islomni? Shu uchun bosib, bosib, bosib tashlayveringlar. Biz esa, men esa sizlardan zo'r zo'r выживания lar qilaman. Zo'r videolar olaman. Agar do'stlar 15 ta bo'lsak, shunaqa чётко video chiqadi. Вообще zo'r. Islom, san uchun кровать ham oldim. Xo'p. Sanoqda. Yettita zumradga sehrlangan qilich sotib temirdan. Yettita zumradga. O yaxshi, bu juda yaxshi. Biza To'xtama, golem o'ldir. Qirisi. Ye. Golem mani urolmayapti. Chunki ikki blokli joyga tiqilganman. Ha, urolmaysan, kal, kal, urolmaysan, kal, kal. Men ham G'olibga yordam beraman. O'ldirdim golemni. Temirni oldim. Temirni ol. O'ldiraman dedim, qilichim sindi. Ana sindi qilichim. Bu yerda tosh yo'qmi? Toshni darrov qo'llaysanmi? Tosh kerak bizga. Darrov tosh qo'llaysan. Ne kerak darrov tosh qo'llab? Olam bir qishloqni ko'r. Yeb yo'qsan anaqa. Yeb jonim. Men ovqat topdim. Buni pastga tushiraylik. Endi bu bilan savdolashamiz. Qayerga qochasan muncha? Bu tayoqcha sotasanmi? Bu tayoqcha sotmayman. Sabzini sabzidan olaymi? Yo'qolib ber. Menga burunga bor endi. Islom уже aslaha yasatib va reklama. Asa men naysa ham topdim. Do'stlar, reklama edi, o'sha uchun to'xtatib qo'ydim biroz. Islom. Ha. Tosh qo'llash kerak. Bilaman, lekin bu yerda tosh yo'qda. Bu toshmi? Obunachilar, qaranglar. Sizlar mingtalar yig'salar, sizlar men sizlarga Do'stlar, qaranglar, mingtalar yig'salar. Mingtalar qana yig'adi, san dabbamiz. O'zi bazo'rg'i 5 ta like keladi. 5 ta like bo'lsa, 5 ta like bo'lsa, biror narsa qilamizda, videolar chiqaramiz. 5 ta like emas. Ha. 5 ta like bo'lsin bu videoga, keyin 5 ta obunachi kelsin, keyin 15 ta bo'lib boraylik. Keyin bitta zo'r video, чётко video chiqadi. Sizlar menga ishoninglar, eng zo'r video chiqadi. Agar shu videoga 5 ta like, keyin 3 ta obunachi kelsa, buni ikkinchi qismi chiqadi. Agar 5 ta obunachi qilsanglar, zo'r video chiqadi. Tushundingizlar? Nimaga undan to'sib chiqmayapsan qarasa? Do'stlar, tosh кирка gacha kuchayamiz. Bu video ancha qisqa bo'lib qoladi. Nima uchun desanglar, bilasa darslarim tayyorlashim kerak. Ish yoqmaydi endi. Nima deysizlar? Ha, mayli. E bola. Qaranglarda. Hozir men o'zimga temirdan кирка qilaymi yo bolta qilaymi? Mayli, кирка qilaman. Hamma qo'shiladi bu gapimga. Keyin nayza qilaman o'zimga. Menga mis. Nayza nima kerak, bir tiyinga qimmat. O'zimga temirdan кирка, temirdan bolta urishim uchun. Urishib ham beraman shu temirdan. Ish. E bola qaranglar, men ikkinchi qismiga chiqmayman. Men nima uyga ketaman, shuning uchun men ikkinchi qismiga chiqmayman bu videoni. Kelsa bu safar chiqaman sizlar uchun. Eslatibsizlarmi, Islom ikkinchi qismga chiqamaydi. Men bir o'zim olaman. Shuni oldindan aytib qo'yaylik, keyin Islom qanday o'tirmanglar. Ana bu uyning ikkinchi etaji bor ekan, men birinchi etajini ko'raman. Islom aytmaysan. Qog'oz bir tiyinga qimmat. E bola qaranglar, ikkinchi qismiga chiqishni xohlayapsizlarmi? Yo'q, hech kim xohlamayapti. Lekin bilaringlar, men yaxshi ko'rmaslar. Men videosi chiqargan. Men shu video chiqarganman, lekin opam yo'q qilgan hammasini. Bironta video chiqarmagan, ishonmanglar buni gapiga. Bilardim ikkalamiz qo'shilmaymiz. Tepaga qurib chiqamiz. Islom qanasan? Mana u daraxtlar yoniga tiqilib qoldim shekilli. Ha, bitta uyni sen yo'q qildingmi? Yo'q, men yo'qqanim yo'q. Islom beraki. Islom qanasan? Men bilmadim, o'rmonlarga tushib qoldim. Ha, bu yoqqa deng. Beraki yonimga gap bor. Masalan ko'rganim yo'q ekan. Do'stlar, Islom yetdi. Men bilmadim. Hayla ko'rib. Men ham sen ko'rding, o'zimcha ko'rmayapti. Islom, Ha, bironta quroling bormi? menga naysa bor. Nayza? Bironta qilichim unaqang bormi? Yo'q, menga ola. Tosh topaman, tosh yo'qda. To'xta. Men senga beraymi? Da. Hozir. Do'stlar, reklama. Birozgina mana reklama tugadi. Sen nima yasayapsan? Yog'oching yo'qmi? Buni o'ginda bulardan cho'pcha yasa. Cho'pchadan keyin o'zingga qilich yasa, qilich. Keyin bolta. Mayli, mayli, bolta ham yasa, bolta. Ish yasaydi, aytib o'tirdim. Islom, sen zo'r shimchang bor ekan-ku. To'xta, versak qo'y joyiga bitta. Qaytib qo'y versakni. Iltimos, versak qaytib qo'y. Hozir to'xta, qissa bilan. Iltimos, versak qaytib qo'y. Ketdik ha. Iltimos, versak qaytib qo'y. Ebe. Bu yoqqa kravatlarni qo'y. To'xta. Men uxlay. Islom, o'zing qurollaringni asosiy inventaringga ol. Ha. Nima Hozir men unga ko'rsataman. Bitta joyga qo'y, joyga qo'y. Hozir desa Islom taxlayapti. O'z Islom, qo'lingga qilich olingmi? Bu yotoqlar tursin. Endi ya yotoq joyga qo'y, joyga qo'y, joyga qo'y. To'xta, elmitlar buncha uchib beraman, yotoq qulay. To'xta. Ha. PvP. Qo'li. Давай PvP. Beraki. Zo'r narsalarni bor o'shachi. Kel, давай PvP. Kesa, kesa, kesa. Qo'li. Kimdan ko'r u? Давай PvP. PvP bo'lmaydi o'g'li. San narsalaring bor-ku, bemalol jang qil. Ender Dragon'ı o'ldiramiz. Hozir o'ldirasan. 5-qism, 20-qism o'ldirasan. Berak. Qo'li qil. Oha. Berak. Yopa. Yopa. Opa. Давай. Kel. Qirsi. PvP'da PvP'da zo'r o'ynaydi. Voy, voy. Bizda nima g'olib PvP'ga zo'r o'ynaydi. Shuning uchun men bu necha marta yutqizganman. PvP deb asamga tegib ketdi. Okey, yonimga joning to'lgan-ku, yaramas. Ha. Bo'l, kechir. To'xta, reklama. To'xta, reklama, jonim ikkita. Jonim ikkita. Hozir kelaveraman. Hali reklama bo'libdi. Qoch. Bu yoqqa boramiz. Keldi. O'le! Do'stlar, mana Islom ham o'ldirdim, maqsadimga yetdim. Narsalarimni yig'ishtirib bu yoqqa. G'uncha qila, g'unchani tayi sariq oltin deganlariday video o'z yakuniga yetdi. Bu birinchi qism edi. Islom go'zalligi esa xo'rladik. Hammaga xayr. Xayrlashdim. Hammaga xayr do'stlar, yana video chiqadi. Bu esa birinchi qismi edi, shuning uchun men yutqazib qo'ydim. Mana bu videoning ikkinchi qismi chiqadi. Hammaga xayr. Obuna va like bosish eslangdan chiqmasin.